Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'du, esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuhu. Allah tebarak ve ta'ala hammamızga tinchlik, xotirjamlik, osoyishtalikni versin. Allah bizni cisimlerimiz sog' bo'lishligini, Allohning ibodatlarida bardavom bo'lishligimizni, katta va kichkina gunohlardan o'zimizni tiygan, o'zimizni ehtiyot qilgan holatda hayotimizni olib borishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. İnşallah. Gunoh kabiralar mavzusidagina galdagisi 7-chi gunoh kabira. Tarkul hacci ma'al qudra alayhi. Hacni unga qodir bo'lgan holatda tark qilishlik degan mavzu. İslam rukunlaridan rukun bo'lgan hac mavzusi atrofida suhbatlashamiz. Hac Allah subhanahu va taoloni baytiga ziyorat qilib borish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ziyoratlar. Musulmonni qalbida borishni orzu qilgan eng muqaddas maskanlardan bittasi. Va shu bilan birgalikda bu joyga umr davomida bir marotaba borish har bir musulmonni zimmasidagi, ya'ni bu narsaga imkoniyati bo'lgan. Yani tabiiy alohida aytib ketamizki, bunga qodir bo'lgan, imkoniyati bo'lgan Allah imkoniyatni bergan insonni zimmasidagi farz amal hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadisda marhamat qilib aytadilar. Man malaka zadan va rohilatan tuballighuhu baytallohil harom va lam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan aw nasroniyan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan juda ham qattiq vahid ogohlantirish. Rasululloh aytibdilar. Kimda kim zot va rohilaga ega bo'lsa, uni Allohni baytiga yetkazadigan, olib boradigan zodiga va rohilasiga ega bo'lsa. Zod degani ozuqa ma'nosida. Zod bir inson safarga borish uchun yo'lda u uchun kerak bo'ladigan ozuqa. Yeb ichish uchun, u yerda yashashi uchun yetadigan narsa miqdordagi. U xoh moddiyat pulda bo'lsin yoki bo'lmasa biron bir narsada bo'lsin. İnsanlar yiydigan, insanlar uzoq muddatga saqla oladigan narsa bo'lish ehtimoli ham bor. Va shu bilan birgalikda ulamolarimiz zodni ichiga kirgizishadiki, u inson safarga ketgan paytda oilasi yeb ichib turadigan darajadagi narsasini bo'lishligi. Demak, hajga borish uchun birinchi shart zodni bo'lishligi. Zod nima? Zod hajga boruvchi odamni borib kelguncha bo'lgan ozuqasi va u borib kelguncha bo'lgan masofadagi vaqtdagi oilasini yeb turadigan, ichib turadigan narsasi. Hozir masalan, o'rtacha hisobda 20 kundan 30 kungacha hajga borilayotgan bo'lsa, mana shu oraliqdagi va o'zi uchun va ahli uchun yeydigan narsani egaligi va rohila. Rohila degani uni ko'tarib olib boradigan ulovni bo'lishligi. Hozir tuyalarda yoki misol otlarda haj qilish yo'q. Hozir endi masalan samolyot deymiz yoki bo'lmasa paroxotda boradi yoki bo'lmasa mashinalarda boriladi va boshqa omillarda, boshqa vositalarda boriladi. Mana shu borib kelish yo'l kirasiga, ya'ni imkoniyati ega bo'lgan inson va oziq-ovqati bo'lgan inson bo'lsa, ya'ni shu hajga borib keladigan darajada kifoya qiladigan narsasi bo'lsa-yu va u inson haj qilmasa, mana bu inson yahudi bo'lib o'ladimi, nasroniy bo'lib o'ladimi endi farqi yo'q. Deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Ya'ni hajga qodir bo'lib bormagan odam endi farqi yo'q. Xolisi yahudi bo'lib oladi yoki bo'lmasa nasroniy bo'lib oladi. Endi u islomdan chiqib ketib qoldi degani hattoki. Ya'ni bu va'id bu. Bu ogohlantirish, bu qo'rqitish. Bu kim uchun? Imkoniyati bo'lgan inson uchun. Bugun ko'proq endi boshqa millatlarga e'tibor qilmagan holatda o'zimizni, millatimizni bir dardlardan bittasi. O'zbek millatiga mansub bo'lgan insonlarni holatlaridan bittasi. Bir insonga aytilsa-ki, badavlat yoki bo'lmasa shu imkoniyati bor, hajga bora oladigan darajadagi insonga hajga bormaysizmi? Deb turib taklif qilinadigan bo'lsa, aytadiki, "Ha, endi farzandlarimni hammasidan qutulib olay" deydi. "Falon ishlarimni qilib olay, uyimni uch qavat qilib barpo qilib olay, falon narsani qilib olay, falon ishni qilib olay, beshik beray, yoki bo'lmasa falon ishni qilay" deb turib dunyoviy biron bir uzrlarni ko'rsatishlikka harakat qiladi. Bu yerda bandani hajni his qila olmasligini birinchi namunasi bo'lib turibdi. Birinchisi haj nima ekanligini his qila olmayapti. Haj farz. Bandani zimmasidagi farz. Farz degani nima degani desa, farz degani
agar o'sha narsaga qodir bo'lsa, darrov qilish kerak bo'lgan ish hisoblanadi. Uni biron bir narsa kechiktirib tura olmaydi. Farzni boshqa biron bir nafil bo'lgan, sunnat bo'lgan, endi dunyoviy ish to'xtatib tura olmaydi. Farzandimizga falon ishni qilib berishligimiz, kimasa farzandining to'yini qilib berishlik, va hokazo ishlar hajdan to'sa olmaydi. Haj Alloh buyurgan farz amal hisoblanadi. Va hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan va'id. Endi bormadimi? Yahudi bo'lib bo'lsan yoki bo'lmasa nasroniy bo'lsan farqi yo'q dedilar. Bu bandaning zimmasidagi mas'uliyat ekanligini banda yaxshilab his qilsin dedilar. Shuning uchun, demak, hajga qodir bo'lgan inson, imkoniyatni Alloh taolo bergan inson haj qilishligi uchun lozimdir. Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va lillahi 'alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila." Sadaqallohu alazim. Alloh taolo aytayapti, "Va lillahi 'alan nas." Ya'ni Alloh uchun lozim. Alloh uchun ibodat qilishlari lozimki odamlar Allohning baytiga, yo'lga qodir bo'lgan insonlarni borishliklari ular uchun farzdir. Allohning haqqida, Allohning roziligi uchun, demak, hajga borishlari farzdir deb Robbimiz Alloh haq subhanahu va taolo marhamat qildi. Demak, Qur'on va sunnatning taqozosiga ko'ra hajga borish farz qodir bo'lgan inson uchun. Tark qilish endi gunoh kabira, katta gunoh. Jarimaga, jinoyatga sabab bo'ladigan va orqasidan keladigan katta uqubatga sabab bo'ladigan amal ekanligini biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan, Allohning kalomidan xabarini oldik. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu dan ajoyib qaul marhamat qilib aytilganidek aytadilarki, men bir shaharlarga, mana bu shaharlarga odamlarni jo'nataman. Jo'natishlikni xohladim. Hamam to dedilar, ya'ni jo'natishlikni iroda qildimki va ular borishadi-da, ko'rishadi. Agar badavlat bo'lib turib, puli bo'lib turib hajga bormayotgan bo'lsa, ularni bo'ynilariga jizya qo'yishlikni men buyurgan bo'lardim, chunki ular musulmon emas, deb Umar radhiyallohu anhu marhamat qildilar. Ya'ni bu shaharlardan murod musulmonlar yashaydigan shaharlar haqida. Ya'ni Umar radhiyallohu anhu so'zlari aytayaptilarki, men musulmon bo'lgan shaharlarga o'zlarini askarlardan, ayollardan jo'natgan bo'lardim. Ularni badavlatlari agar hajga kelmayotgan bo'lsa, ya'ni qodir bo'lganlari hajga kelmayotgan bo'lsa, ularga jizya qo'yardim. Jizya nima degani desa, jizya musulmon diyorda yashaydigan g'ayri dinlarni, ahli kitoblar, yahudi, nasroniylarni to'lab yashaydigan soliqlari. Ular soliq to'lashadi musulmonlarga va shuning evaziga musulmonlar ularni himoya qiladi va o'zlarini qonlari musulmonlarning oldida halol bo'ladi. Ya'ni o'ldirilmaydi, o'zlarini qonlarini saqlab qolishadi. Qonlarning qonin to'kish musulmon uchun harom hisoblanadi. Va shu narsani endi Umar radhiyallohu anhu aytayaptilarki, musulmonlar agar haji kelishmasa ularga jizya to'latardi. Chunki ular musulmon emas. Chunki ular musulmonlar emas. Agar musulmon bo'lganda hajga kelardi, deb Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu marhamat qildilar. Yoki bo'lmasa Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu modam marhamat qilib aytilganidiki, "Ma min ahadin lam yahujja va lam yuaddi zakata malihi illa sa'ala raj'ata 'inda al-maut." Zakot mavzusida bu hadis, ya'ni bu qaul keltirilganida biz o'qimadik buni va shu o'rin bo'lgani uchun, demak, bu o'rinda o'qib ketilyapti. Bu ham zakotda, ham demak, haj mavsumiga, haj ibodatiga taalluqli bo'ladigan Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu moni qavllari. U kishi aytayaptilarki, biron bir inson haj qilmasa yoki bo'lmasa zakot molini zakotini bermaydigan bo'lsa, u o'layotgan paytida qaytishni xohlaydi. Qaytishni Allohdan so'raydi. Farishtalarga yoki misol o'sha o'lim farishtalarga aytadi, yo Alloh taolodan qaytishlikni so'raydi. Roja'a degani qaytish. Ya'ni insonga ajal yetadi. Qaysi umr qismida bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu ajal yetayotgan paytda kofirlarni o'zi aslida tabiati. Kofirlar aytadi, qaytaringlar meni deb so'raydi. Lekin Abdulloh ibn Abbos aytayaptilar, hajga bormagan, zakot bermagan insonlar ham o'layotgan paytda qaytishlikni so'raydi. Deb aytganlarida bu kishini, bu so'zlarini eshitib turgan odamlar aytdiki, "Innama yas'alu raj'atal kuffar." Ya bu so'zni kofirlar aytardi-ku, ya'ni orqaga qaytaringlar meni degan so'zni kofirlar aytardi deganda Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu aytayaptilarki, bu Alloh taoloning kitobida mavjud. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib aytdiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula robbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa as-saddaqa." Ay uaddi zakata va akun min as-solihin ay ahuj. Demak, Alloh subhanahu va taoloni qavliki, Alloh taolo aytayaptiki, "Va anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sizlardan birortalaringizga o'lim kelishligidan oldin biz rizq qilib bergan narsalarimizdan infoq qiling. U aytadiki, agar mani o'sha ajalimga
ajalim agar kechiktirib turilganda edi fa as-soddaqa men sadaqa qilardim degani zakotimni berardim degani deb Abdulloh ibn Abbos tafsir qilganlar. Demak bir insonga o'lim kelayotgan paytda mana ozgina kechiktirib turinglar bir ajalga bir muddatga kechiktirib turinglar degani demak mana shu kechiksam zakotimni berardim deb orzu qilayotgan edi. Va akum minas-solihin va solihlardan bo'lardim degan so'zi esa qavli esa va haj qilardim deb tafsir qilib mana shunday tafsir ma'no berganlarda aytdilarki endi bu agar Allohning ajali keladigan bo'lsa hech qaysi inson kechiktirilmaydi, orqaga surilmaydi. Va bu demak qaysi bir banda haj qilmasa, qaysi bir banda molini zakotini bermasa, u xuddi kofirlarga o'xshab, o'layotgan paytda azgina bo'lsa ham muhlat berilishlikni orzu qilib qoladi. Deb demak Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhuma marhamat qilar. Aslida bu kofirlarning ishi edi, kofirlarning amali edi. Lekin musulmon ham xuddi shu narsani xohlab qolishligini bayon qilib berdilar. Bundan oldingi mavzularda bu mavzularning hammasi demak biz aytdikki islomni ustunlari. Bular hammasi islomni asosiy ushlab turadigan, ko'tarib turadigan ustuni hisoblanadi. To'g'ri, biron bittasini tark qilgan insonni biz bugun qat'iy dindan chiqdi kofir demaymiz. Masalan, namoz tark qilgan insonni qat'iy kofir yoki bo'lmasa hajga bormagan insonni qat'iy kofir demaymiz. Bu kufrun dunal kufr mavzusi, ya'ni kufrdan kichkina kufr, ehtimol kufrga olib borib qo'yadigan ish hisoblanadi. Bundan ehtiyot bo'lish kerak bandi. Banda omonda emas bu narsadan. Banda qo'rqib turish kerak har doim. Chunki banda qaysi holatda vafot qilib topishligini bilmaydi. Qaysi holatda o'lishligini bilmaydi. Qaysi holatda ketishligini bilmaydi. U dinni ustunlariga, dinni ibodatlariga yengil qarab turib, Alloh saqlasin, ertaga dindan chiqib ketib qolish ehtimoli bor. Dinni tark qilib qo'yish ehtimoli bor. Banda bu narsa haqida hech qaysisida imkoniyat yo'q. Shuning uchun islomni qaysi bir buyrug'i kelsa, o'shani mustahkam ushlash kerak. Darro ushlash kerak. Tezroq qilish kerak. Va endi hayotimiz shunaqaki, haj mavzusida. Hayotimiz shunaqaki, bugungi bo'lgan imkoniyat ertaga bo'lmasligi mumkin. Masalan, tasavvur qilaylik hozirgi butun jamiyatda bo'lib turgan holat. Pandemiya. 2020-yil, demak, butun dunyodan hajga borishlik bizning qo'limizda bo'lmagan ish sababidan to'silib qoldi. Endi keyingi yil bizda yana imkoniyat bo'ladimi yo'qmi bilmaymiz. Pulimiz bo'ladimi yo'qmi? 2019-yilda kimda-kim qodir bo'lib 2020-yilda boraman deb orzu qilib qolgan edi. 2020-yilda boraman degan edi va bormadi. 2020-yilda mayli badavlat bo'lib yana yetib keldi. Lekin yo'l to'silib qoldi. Endi 21-yilga qoldi. 21-yilgacha yana dunyosi bormi yo'qmi? Hali o'zimiz bormizmi yo'qmizmi? Shuning uchun dinni buyrug'i kelishi bilan uni birinchi vaqtda qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo qaysi buyrug'ni bizga berdi? Namoz. Namozni vaqti kirdimi ado qilamiz. Zakot. Bizga o'sha vojib bo'ldimi, farz bo'ldimi ado qilamiz. Haj lozim bo'ldimi? Demak, boramiz. Va Ramazon oyi kirib keldimi, darrov ro'zasini tutamiz. Kechiktirishlik bizni ziyonimizga ishlaydi. Bizni zararimizga ishlaydi. Bu tark qilib ketishimizga ham sababchi bo'lib qoladi. Tark qildikmi, gunoh kabira qildik. Shu darajada gunoh kabira qildikki, Alloh saqlasin, bizni kufrga olib borib qo'yadigan darajada, kufrga sabab bo'lib qoladigan, tushib qolib qolish imkoniyati bo'ladigan darajada bu ishni qilib qo'ygan bo'lamiz. Shuning uchun bu narsalarni hammasidan saqlanishimiz kerak. Mavzularni orasida yana bir mavzu borki, demak, bugun shu bir ma'lum bir sabablarga ko'ra haj mavsumi yopilib qolganligi uchun yoki bo'lmasa atrofimizda kambag'allar, atrofimizda muhtojlar bo'lganligi sababidan yoki bo'lmasa jamiyat uchun, xalq uchun foyda keltiriladigan ishlarni biz bugun agar moddiyatimiz bilan, mablag'imiz bilan qilsak, demak, hajga bo'lgan mablag'imiz sarf bo'lib qolishlik holatlari yuzasidan beriladigan savollar bor. Masalan, bir odam aytadiki, qo'shnim kambag'al edi. Men shu hajga yig'gan pulimni shu qo'shnimga berdim. Asarlarda eshitdim, xabarlarni o'qidim, ma'lumotlar shunaqangi gaplar bor ekanki, demak, kimda kim qo'shnisiga yordam qilsa, ochda turgan yoki bo'lsa ko'prik qurib bersa, yoki bo'lsa yo'l qurib bersa, bu yuqori savob ekan, yuqori ajr ekan. Shuning uchun shu ishlarni qildim yoki bo'lmasa hattoki bir rivoyat bor, bir inson qo'shnisiga hajga boradigan mablag'ini berib, keyin atrofini tavof qilib aylandi. Undan keyin, demak, uni insonlar hajda ko'rdik deganga o'xshagan xabarlarni eshitdik. Demak, bizdan haj soqit bo'ladimi yo'qmi degan masala mavzu bor. Birinchi navbatda yuqorida aytib o'tdik mavzuni orasida, demak, haj bizni o'zimiz ishtirok qilishimiz kerak bo'lgan moliyaviy ibodatimiz hisoblanadi. Bir marotaba farz xolos. Milliarder, dunyodagi eng katta badavlat inson bo'lsak ham bir marotaba farz. Har yil emas.
Demek bir marotaba borish bizni zimmamizdan hacni soqit qiladi xolos. Agar biz qo'shnimizga yordam qilsak, ajr olamiz, savob olamiz. Lekin farz bo'lgan haj zimmamizdan soqit bo'lmaydi. Hajimiz bizdan ado bo'lmaydi. Biz aytamiz, masalan, 2-chi marta borgandan ko'ra, 3-chi marotaba borgandan ko'ra, 5-chi, 7-chi deb sanoq qilgandan ko'ra, qo'shninga ber, yo'l qur, senga rahim qil, kambag'alni uylantir, yetimga qara, va hokazo shunga o'xshagan taklif qilinadi. Lekin farz bo'lgan hajni o'rniga bu o'rinbosar bo'lib o'tmaydi. Hattoki, demak, bu o'rinda keltirishimiz mumkinki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni davrlarida bir ayol kishi sahobiyaga kelib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'radi: "Ya Rasululloh, meni onam haj qila olmasdan vafot qildi. Uni o'rniga uni nomidan haj qilsam bo'ladimi?" deganda, aytilarki, "Agar onangni biron bir insondan qarzi bo'lganda ado qilarmiding?" dedilar. "Ha" deganda, aytilarki, "Ha, Alloh qarzni ado qilishlikka haqliroqdir." Ya'ni Allohni qarzini ado qilgan, Allohning demak buyurgan narsasini ado qilib, onangni nomidan haj qilgan deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam marhamat qildi. Shuning uchun demak, dinda endi bu boshqa mavzu, haj badal degan mavzu bor. Birovni o'rnidan, birovni nomidan qilinadigan haj. Va endi umumiy xulosa qilib, qisqa qilib aytamizki, atrofimizdagi yetimlarga, kambag'allarga va hokazolarga birinchi hajimiz evazidan yordam qilishligimiz hajimizni bo'ynimizdan soqit qilmaydi. Savobi, ajri umid qilinaveradi, lekin hali bizni zimmamizdagi haj farzligicha qolaveradi. Demak, hajimizni ado qilishligimiz kerak. Ikkinchi, uchinchi haj, umra uchun yo boshqa uchun, demak, bu takliflarni berishlik mumkin bo'ladi. Yuqoridagi qavullar, Umar radhiyallohu anhuni qavullari, ular musulmon emas edilar, Abbos radhiyallohu anhumoni qavullari. Demak, ular rajani, ertaga Allohdan qaytarishlikni so'rab qoladilar degan qavullari. Buni iymonida halol bor, iymonida nuqson bor degan belgi hisoblanadi. Va Said ibn Jubayr rahmatullohi alayhi qavullari ham hammamizni qalbimizni titratish kerak. Said ibn Jubayr rahmatullohi alayhi bu buyuk tobiinlardan hisoblanadilar. U kishi marhamat qilib aytadilarki, "Law kana li jarun musirun thumma mata va lam yahujja lam usolli alayhi." Marhamat qilib aytdilarki, "Agar meni badavlat qo'shnim bo'lsa va u hajga bormasa, hajga bormasdan turib vafot qilib qo'yadigan bo'lsa, men unga janozasiga qatnashmayman, janozasini o'qimayman" deb Said ibn Jubayr rahmatullohi alayhi marhamat qildilar. Ya'ni bu degani, uni iymonida mana shubha ham bor degani. Janoza kim uchun o'qilinadi? Musulmon uchun. Musulmonning orqasidan biz istig'for so'rab o'qiymiz. "Ey Alloh, bu bandang vafot qildi. Bu bandangni endi mag'firatingga ol. Bilib bilmasdan qilgan gunohlarini kechirgin" deb u uchun janoza o'qiymiz. Janoza kofirga o'qilinmaydi, g'ayri dinga o'qilinmaydi. Musulmon bo'lmagan insonlarga janoza o'qilinmaydi. Nimaga? Chunki foyda yo'q. Chunki iymoni yo'q odamni janozasi ham o'qilinmaydi. Ha, demak, solihlarimiz, salaflarimiz dinni, o'sha rukunlarini tark qilgan insonlar, dinni buyruqlarini tark qilgan insonlarni janozasini ham hattoki o'qimaymiz. Nimaga? Chunki ularni iymonida biz shubhamiz bor edilar. Mavzu munozara kofir, kofirmaslik haqida emas. Mavzu hammamizni ogohlantirishlik. Biz hech qanaqangi bir munozaraga kirishmoqchi emasmiz. Hech qanaqangi o'rtaga dolzarb mavzuni tashlamoqchi ham emasmiz. Kofir bo'ladimi yo'qmi degan gap yo'q. Gunoh kabira bo'ladi, jazoga sabab bo'ladigan amal bo'ladi. Biz hammamiz bir-birimizni qaytaryapmiz xolos. Gunoh kabiralardan tiyiling. Gunoh kabiralardan bittasi hajga qodir bo'lib bormaslik. Hajga boring. Hajga qodir bo'ldingizmi, boring. Sabablarni qiling. Masalan, navbatga turish kerakmi? Navbatga turing. Ha? Yoki bo'lmasa boshqa imkoniyat bormi? Boshqa imkoniyatini qiling. Hajga qaysi yo'l bilan imkoniyat bo'lgan to'g'ri, xolis yo'l bilan boring, zimmangizdagi farzni ado qiling. Chunki ertaga nima bo'lishligini hech qaysimiz bilmaymiz va ertaga bo'lishi mumkin bo'lgan narsalardan bittasi, ehtimol Alloh saqlasinki, bizni iymonimizga xalaqit berib qolmasin. Alloh taboraka va taolo hammamizga tavfiq bersin, hammamizga hidoyat bersin. Dindan bilganlarimizga, eshitayotganlarimizga, diniy ma'rifatimiz bo'lgan har bir narsaga amal qilishligimizni Robbimiz Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Alloh hammalarimizni biron bir istisnosiz hajga qodir bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.